Hayden Saloh hoyat qisqa umr davomida bir qator yorqin she'riy asarlar qoldirgan. Hayden Saloh aynan Salohiddinov 1934-15-yilda Toshkentda tug'ilgan. Demak, Hayden Saloh g'ayratiy rahbarlik qilgan adabiy to'garakka boshlab kelgan, ya'ni g'ayrat to'garakka qatnashgan. U yerda Erkin Vohidov, Yusuf Shomansur, Sayyor Singray tengdoshlari bilan ijod qilgan. Salohning ilk she'rlari 1950-yilda bosilib chiqqan, ko'pchilik e'tiborini qozongan. Hayden Saloh demak ijodiga qaraydigan bo'lsak, demak ishlatgan jurnal O'zbekiston madaniyat gazetasida ishlagan, G'uncha, Gulxan jurnallarida adabiy xodim bo'lib ishlagan. Hayden Saloh demak to'plamlari Chashma, Ikkinchi imtihon, Ishqim va rashkim, Tug'yon, Namatak, Izlar va hislar, Shular qo'shig'i, Lirika singari she'riy to'plamlar bosilib chiqqan. Demak, Namatak nomli she'r aynan Oybekda ham uchraydi. Lirika esa Erkin Vohidovda uchraydi. Demak, Hayden Saloh Laylo, Yangroq hayot, Toshkent bilan suhbat nomli dostonlar ham yaratgan. Demak, tarjima Bayron, Heyni, Lermontov, Shevchenko, Hamzatov she'rlarini o'zbek tiliga tarjima qilgan. Demak, endi Hayden Salohning Yulduzlar afsonasi she'riga o'tamiz va kerakli ma'lumotlarni belgilab olamiz. Bobolarning gapi shunday: har kechaning kunduzi bor, har kimning o'z nasibasi, har kimning yulduzi bor. Tug'ilsa gar go'dak, derlar ortdi yulduz soni. Bitta mayoq bilan boyib qoldi yurt osmon, yana bitta yana yulduz bilan ko'paydi yurt. Biror yulduz uchsa derlar, kimdir o'tdi bu olamda. Ko'hna dunyo ajrab qoldi evoh yana bir odamdan. Eshitganman zuhallar, oy zuhro, somon yili xulkat, surayyolar to'g'risida. Eshitganman yuztasini, eshitganman mingtasini. O'shalarda so'zlay beray faqatgina bittasini. Qadim Xulkar yulduzining suluv qizi bo'lgan ekan. Bodom qovoq, oq tomoq, demak Xulkar yulduzining qizi bodom qovoq, oq tomoq yuzilib butilgan ekan. Uni sevib onajoni baxmallarga o'rar ekan. Qizchasida istiqboli aniq ravshan ko'rar ekan. Boqmoq uchun qiz yuziga kunduz quyosh, tunda oy xumor. Koshki unga ko'zgu bo'lsam, deya hatto shux soy xumor. Uning yorqin chehrasiga xiyobonda gullar tashna, yuzlarini silab sipab o'tsam dedi yillar tashna. Bir kun Xulkar qizchasini solibdi-yu belanchakka, o'zi esa mutrab sekin ketgan ekan tinch pinakka. Shunda yetti tund qaroqchi boy bermasdan qulay choqni olib qochmish, olib qochmish murg'ak jajji qizaloqni. Ya'ni yetti qaroqchi yulduz olib qochib ketadi. Ko'zini ochib boqsa Xulkar shu qizdan yo'qdir darak, sekingina tebrandi ko'z o'ngida bo'sh belanchak. Ona yo'lga tushibdi-yu go'dagini xo'p izlabdi. Xo'p yig'labdi, ovunibdi, so'ngra yana xo'p bo'zlabdi. Bir nafasda tushar ekan jarliklarga sakrab tikka, bir nafasda ko'tarilar qorli toqqa yuksaklikka. Farqi yo'qdir unga sira tunmi, kunduzmi, baland pastmi, kechalari tunab qolar barra o'tmi, pahol xasmi. Oxirunga voqeani bir bayon etibdi oy. Maskaniga yo'l olibdi unda Xulkar deb hayyo hay. Shunday beri qusa Xulkar qochadi yetti tund qaroqchi. Oltitasi uxlar ekan, turar ekan bir soqchi. Bu afsona go'daklarni jalb etmoqqa juda qulay. Bunda qadim ertaklarni tinglaganman men bir talay. Eshitganman parilar, alvastilar, jinlarni. Xushlamadim yolg'onlarni eslab qoldim chinlarni. Demak, faqat chinlarni. Ha, bobolar so'zlarida qancha ilm, hikmat bor. Shuning uchun keksalardan menda cheksiz sadoqat bor. Ya'ni keksalar gapida juda ko'p hikmatlar bor. Shuning uchun ham menda keksalarga nisbatan sadoqat bor deydi. Demak, keyingi she'rimiz. Ko'kragimni ochdim shamollarga. Ko'kragimni ochdim men shamollarga, bisotimni sarf etdim. Ular shirin xayollarga meni butkul g'arq etdi. Demak, ijodkor aynan nimaga ko'kragini ochdi desak, u shamollarga, bisotini sarf etdi. Ya'ni shamollarga, ular nimaga g'arq etdi shirin xayollarga, shamollarga bitib sho'x kuy taklif etdim bog'imga. Demak, shamollarga kuy bitib men ularni taklif etdim bog'imga. Shamollarda ular xushbo'y sepishdi dimog'imga. Ya'ni ular menga xushbo'y hid sepib ketishdi. O'sha shamollar. Uyqum uchib, tunda uyqum qochib ketdi. Qushlab yillar tabini, ular tongni ochib ketdi qunchalarning labi. Demak, qaytaramiz. Demak, ko'kragini ochdi shamollarga. Bisotni sarf qildim shamollarga. Ular meni g'arq etdi shirin xayollarga. Ularga taklif qildim sho'x kuy bitib bog'imga va ular xushbo'y hid sepishdi va uxlab qolibman. Tunda uyqumni ochib qarasam, ular qunchalarning labini ochib ketibdi. Demak, shamollarga ko'krak ochgan shoirning orzumand lirik qahramon bu she'rda, ya'ni ko'kragini shamollarga ochgan qahramon. Demak, keyingi bandda shoir va shamol munosabati bor bu she'rda. Chamanda ular xushbo'y sepishdi dimog'imga. Demak, bu satrlar ham ko'kragimni ochdim shamollarga. Ular tongni ochib ketgunchalar labinda norozilik aks ettirilgan bor. Keyingi she'rimizga o'tamiz. Yer va ter she'ri. Men bilmayman yer kabi ulug' tabiatning zo'r tuhfasini, insoniga sochib don urug' topgan rizq nasibasini. Buncha shirin bo'lmas edi non, tandir lovlov qorin bermasa. Nonda iz bo'lmas edi inson, yerga manglay terini to'kmasa. Demak, uchta narsa bor: yer,
non va inson. Demak, yer demak bizga rizq bergan uchun, non lov-lov olovdan chiqqan uchun, inson esa peshona terini tekkan uchun ham aynan